Samsung brendidan 11 kiloli va qo'shimchasiga 6 kilo сушка si bo'lgan kir yuvish mashinamizdan qo'qonlik mijozimizga qilib berdik va ushbu kir yuvish mashinamiz haqida hozir sizlarga qisqacha ma'lumot va narxlarini ham chegirma narxda qilib beramiz. Ushbu kir yuvish mashinamizni motorlari invertorli hisoblanadi. 165 voltdan 400 voltgacha напряжение da ishlaydi. Dizayniga bitta alohida baho berib berasizlar va ushbu kir yuvish mashinamizda EcoBubble funksiyasi bor, ya'ni EcoBubble funksiyasi solgan sodangizni baraban tagidagi пеногенератор orqali bir yo'la ko'pik qilib chiqarib beradi va shuni hisobiga 70% elektr energiyani tejaydi va soda gel quyadigan joylari ham автодозатор li, ya'ni bu автодозатор ushbu idishlarga siz o'zingizni gelingizni yoki sodangizni solib qo'ysangiz, bu sizni solgan kiringizga qarab turib, o'shanga yarasha o'ziga keraklisini olaveradi va umumiy 22 ta funksiya bo'ladi va паровой rejimlari ham bor. Boshqaruv panellari sensorli, o'chirib yoqish tugmalari va start pauza va mana bu yerda ko'plab funksiyalari bor, ya'ni funksiyalarni qo'shish, temperaturalarini, chayqashlarini va оборот larini ham past baland qilsangiz bo'laveradi va Smart Things ilovasi orqali uyingizda Wi-Fi bo'lsa, telefon orqali boshqarsangiz, yana ko'plab qo'shimcha funksiyalar kelib chiqadi va ushbu kir yuvish mashinamiz sun'iy intellektga asoslangan bo'lib, solgan kiringizni tortib, qattiq mayinligiga qarab turib yuvib beradi va mana barabanlarni ham ko'rishlaring mumkin. Сверло baraban, zanglamaydigan metalldan ishlab chiqarilgan. Ko'rib turibsizlar, o'zi ichlari ham katta, bemalol одеял larda ham yuvsalaring bo'laveradi va ushbu kir yuvish mashinamizga Samsung brend tomonidan 3 yil o'ziga va motoriga 10 yil kafolat beriladi. Va yana bitta narsa, ushbu kir yuvish mashinamizda турбоваш funksiyasi ham bor, ya'ni super speed deyiladi Samsunglarda. Bu sizga 1,5 soat, 2 soatlik kirlarni 39 minutda yuvishni imkonini qilib beradi, ya'ni 50% sizni расход ingizni tejab beradi. Kimga xuddi shunaqangi kir yuvish mashinalarimiz zarur bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqaverasiz va narxlarini siz mijozlarimiz uchun 11 million 800 ming so'm qilib belgiladik. Video обзор imiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bo'lish tugmalarini bosishni unutmanglar. Shunaqa kir yuvish mashina olaman degan yaqinlaringizga ushbu video jo'natib qo'ying.